Minecraft. Lekin Minecraftdagi barcha narsalarni ovqat sifatida yeyishimiz mumkin. Temirli kirkani natijasini ko'rdingiz. Yoki bo'lmasam nezerit qilichni. Bu sizga juda katta strange beradi. Aniqroq qilib aytadigan bo'lsam, Minecraftda mavjud hamma narsani bugungi videoda yeyishimiz mumkin. Maqsad aniq. Video davomida bizning maqsadimiz Bedrockni yesak qanaqangi ahvolga tushar ekanmiz. O'shani ko'rish. Obunachilar, shu joyda sizlardan bitta narsani iltimos qilaman. Hozirroq obuna bo'lib, videomizga like bosishlarni xohlardim. Sababi men bu kanalim bilan 100 mingtaga harakat qilmoqchiman. O'zbekmiz, bir-birimizni qo'llab tursak hech narsa bo'lmaydi. Obuna bo'lib, like bosganlarga kattakon rahmat. Qani bo'lmasam videoga ketdik. Yo, barchalarga assalomu alaykum. Sizlar bilan Zaykboy hamda bugungi mehmonimiz Pixjon salomlashib qo'yib, bratishka. Hammaga assalomu alaykum, sizlar bilan Pixjon va yangi videoga xush kelibsizlar. Bolalar, bugun hamma narsani yeb biladi va bular bizga har xil ta'sir qilishi mumkin. Ya'ni, misol o'tdi, men buni xullas hammasini yeyish mumkin. Kelinglar, temirchining uyiga kiramiz. Qani temir bo'lsa olamiz. Keyin sizlarga yeyishni ko'rsataman. Ya'ni toshlarni yemaymiz akalar, biz bedrockda ham yeyishga qarash. Temir yeymiz, temir. Tanamizda temir miqdorini oshiramiz. Voy! Toshini bering. Tosh yeylik. Bittasini bering. Bittasini bering. Temir, bir dona temir bering, yeb ko'ramiz. Ye, qara, ana qandaydir yaqinlashtirgan effekt berib qo'yiladi. Ye. Mana tosh yeb ko'r, bitta ye, ovni. Ye, sekin sindirish effekti berib qo'ydi menga. Slovat. 3 ekan, Zayk bitta siz urib ko'ring. Qotib qoldim men. Kak. Obunachilar, sizlardan iltimos, kanalimizga yangi bo'lsanglar, hozirda o'ziga obuna bo'lib, videomizga like bosinglar. Shu videodan keyin 2000 ta obunachi kelsa, ya'ni yangi video. 6 sekund qoldi. Bu safar hamma narsani yemaymiz. Do'stlar. Temir, Zayk, to'tay pechkani yeb ko'raylik. Da, kelinglar. Unda do'stlar, hozir biz nima qilamiz? Bizda bitta maqsad bor. Bu maqsadimiz fakir. Pechka olaman. Ovqatdan so'z yo'q, Pixjon. Qarasiz, mana shunaqa Minecraftda survival qilamiz va videoni oxirigacha ko'rsanglar, sizlar ham qanaqangi qilib yuklab olishni bilib olasizlar do'stlar. Xo'p, do'stlar, bizda 4 ta yog'och bor. Endi bu orqali o'zimizga bir nechta aslahalar yasa olamiz. Yaxshi. Xo'p, birinchi navbatda o'zimizga bitta bolta yasaymiz. To'g'rimi, Pix? Shunday. Pix g'ijim deganlari shu bo'la biladi. Xo'p, crafting table. Temir isi boshqa katta kichikga bo'lar ekan. Temir bitta bor yeb ko'raymikan, bolalar? Yo'q. Yemaymiz biz zodagonlardanmiz. O temirli musorlarni yemaymiz. Asalarni yeyman men hozir. Ziyda asalar. Xo'p, loy yeb ko'ramiz, dirt. Ha, o'lib keting, loy. Pazor. Jonim ketyapti. Orqadan nimadir kelyapti. Hammasi yaxshi bo'lib ketadi dedim-ku. Ko'rdilaringmi? Hammasi yaxshi bo'lib ketadi do'stlar. Fakelni yeb ko'ramiz endi. Xo'p, maqsad maksimal narsani yeyish. Bu yorug'ligi effekti berar ekan fakel desang, Pixjon. Fakel zo'r ekan. Realni foydasiga yetgan narsa ekan fakel. Temir pishirib ko'raylik oppa. Bilayoz galem. Galemdir. Iltimos, yordamlash. Uri. Urendi. Mana urib ketadi hozir, to'xta. Qani ulug'. Bo'l, senga chalg'ayapti. Yo, meni o'ldirolmaydi. Nimaga o'ldirolmaydi seni? Men temir edim-ku, menda juda katta kuch beradi temir. Da. Bo'ldi, do'stlar, yog'och demaymiz. Pishirmaganni ham yetib bo'lar ekan. Yo, u qanaqa effektga ega ekan? Temirda pishirilmagani. Ikkilasi pashti bir xil ekan. Do'stlar, iltimos, obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar va do'stlarga ham tarqatib qo'yinglar. Biz ham tezroq 10 ming ta bo'laylik shu videodan keyin jigarlar. Shunaqa mehnat qilyapmiz. Prosta bitta obuna jalka bo'lmasa kerak. Xo'p, ajoyib. Mana bu narsalarni olamiz va tepadagi portlab ketyapman, jo'gi. Zombi go'shti, creeper. Do'stlar, mana shu temirlarni olamiz-da, keyin bitta temir blok. Temir blok topdim. Temir blok? Ha. Yo, chill. Mana.
Zaik aniq qilaylik. Pichka qani pichka. Menga crafting table qo'y. Wo, crafting table. What the? Xo'p, do'stlar Pixjonda aytish bo'yicha crafting tabledan dahshat narsa berar ekan. Xo'p, buni endi sinab ko'ramiz. Xo'p, Mana nima berdi? Mana bu qishloqni bir ko'ring. qochib tur. Ana Yep. hammasini ko'rish mana qiz nima oqibatlarga olib keladi birozdlar? Foydali tomonlari bor. Do'stlar, nima balo bu? Ey, silib what the hell? Almos topaylik, almos. Qayerga bora olmas? Almas bilmayman. Temir Buni kirka. tavakkal ko'p topsa bo'ladi. To'xtang. Ya, bo'ldi. Temir yo'lay. Xo'p, Qilichimni yo'raydi dedim. To'xtang, qilichimni yeb ko'ray nima bo'larkan. Stretch berar ekan. to'xtanglar. Bitta temir oling, Zaykboy sizga anaqa защита ham qo'shib beradi. Ano, creeper portasi ham o'lmaysiz. Sekin yurar ekanda, lekin odam. Bo'ldi, almos topamizmi endi bu yoqqa? Almos. Almos hozircha ko'rinmayapti. Almasni ham qandaydir qilib olsa bo'ladigan bo'lsa kerak menimcha, bilmadim. Zaykboy tepaga bitta chiqaylik, crafting table qani, crafting table qo'ying. Yo'q, hech qanaqa narsa yo'q. Tepaga qarab chiqamiz obunachi. Xo'p, biz davom etamiz. Xo'p, endi pastki qishloqda qara, bo'ldi. Qo'ng'iroq deb ko'rmoqchiman men. Xo'p, qo'ng'iroq qanaqa? Hech narsa bilmaskan. Mayli, pastga qarab tushaylik, birorta yangi. Zaykboy aytdim, menga bittasi qiziqishi paydo bo'ldi. Mana somon deylik. Voy, Zaykboy, men bitta narsadan chuvib oldim. Zaykboy, keling. Oldim, keling, sizga taxcha tashlab topdim. Temir rudasini toping, Zaykboy, faqat просто uni kavlamang. Temir rudasini toping. Unaqasi yo'q-da, o'zmanda. Yo'q. Pastga Kavlamang, yo'q, bironta temir rudasini topaylik, bo'ldi, men taxcha tashlab topdim, Zaykboy. Xalq hayolingizni ham kelmagan. Ket. Xo'p, gut. Asalari. Yur. Temir yo'qki, ana topaylik, bironta ruda topaylik. Yurishim sekinlashib qoldi mana, juda. Hech narsa qilmay, sakrab yursangiz chotki bo'ladi. Qarang, qarang, lekin katta himoya qo'shib beradi sizga. Xo'p, qayerga ketib qolding? U taraf ketdingmi? Keling. Boryapman. Kavlaylik, keling. Mana shu yerdan kavla, ana shu yerdan. Mana temir kirka. Kavla. Ye. Qarang, qarang, Zaykboy, to'xtang, mana buni qarang, mana Zaykboy, qarang, mana bularni qarang. Nima bo'lib turibdi? Mana endi qarang. Hechkani esa nima bo'lar ekan, qarang. O blok. Mana temir blokka aylantirib berar ekan, Zaykboy. Tushunayapsizmi? Shuning uchun Zaykboy temir rudasini topaylik. To'xtang, temir ketganiga ko'raman. Ey! Yey! To'xta, mana miyman, bitta bor. Keyin bundan Almazni deb ko'rish kerak, Zaykboy. Mana biz интересный obunachilar, tamom. Yo! Kakara. Zaykboy, to'xtang, bitta temir rudasini topaylik, temir rudasini aniq. Temir rudasi teparoqda bor. Mana qo'limda bor temir. Qo'limda juda. Yo'q, anaqa temirga aylantiramiz, Zaykboy, temir blokka aylantiramiz. Do'stlar, ko'ryapsizlarmi? Qarang, Zaykboy, mana. Keling, mana anaqa topdim. Topdim mana. Yana o'sha effektni yebmani lo'qmanda. Menga bitta kirka yasab tashlab Hozir, oldingizga tushaman. Boltani yechi. Mana temir ruda mana. Zaykboy, yemay turing. Bo'ldi, qarang, chotki. Qani temir rudasi? Asta oyog'ing tagiga suvda. Bo'ldi, Zaykboy, to'xtang. Tosh kerak. Biz hozir temir ko'proq olsak, Tosh bor. Siz kalatchi almas topamiz. Tosh bor. Tosh bering, ko'proq bering. Mana 10 ta tashladim. Bo'ladi, qoching. Bo'ldi, temirni kavlab olamiz. Qani? Ketdik. Wo, mana temir. Faqat endi anaviz daydi. Ol. Menga ber. Day. Menga ber.
Va Zaykbek, qarang, aslida temir kirka esa olaylik Zaykbek. Biz menda o'zi 8 ta temir blok bu. Mana. Tasha. Suv bilan bir nima qilaylik. Yo, tasha menga tasha, menga tasha, menga tasha. Xo'sh. Mana Zaykbek. Temir kirka perka esa olaylik, pastga qarab almas topamiz. Da, tushunarli. Xo'p, do'stlar, video juda qiziqarli ketyapti. Albatta obuna bo'lish kerak bu joyiga. To'g'rimi, Pixjon? Kop bermamni istay nima bilasiz Zaykbek? Qarang, qarang. Crafting tabledan esa olyapsizmi? Men bu tarafdan tushib qolmayman. Давай, gaz. Yo, suv. Mana, Temir blok, yana, temir blok yana, ko'payib ketdi. Yo, 9 bo'ldi. Day, pastga, qochib tur. To'xtayman, aytgan temir blok bor ekan. Buni ham olaylik. Mana bo'ldi, buni ham olaylik. Temir bloklar chipuqa aka bizga. Shunday. Kega suv bormarkan. Mana yerdan almas qidirsak zo'r, Pixjon. Almas rudasini topaylik, olmasdan uni ham anunga aylantiramiz almas blokka. Ha! Almas. Temir blok deb ko'rsan, nima bo'ladi? Bir xp jonim, bir xp. Topdim almas. Mana almas. El, o'tir. Bu tarafda juda ko'p ekan. Qani siz? Bu tarafda. Qani siz? Mana. Ana shu tarafdaman. To'g'rida. Qurib bor. To'xtayman, bilgisayar bo'larku. Pix hamma narsani yeb ko'rding desan kalamush. Do'stlar, Zaykbek, to'xtang. Bizga pechka kerak. Tosh olaylik. menga ko'proq daraxt kerak hozir dalniy vremyaga. Menda daraxt borlikka bor. Menga anon kerak, tosh. Yo, menda tosh yo'q. Ovqat qornim yomon ochib ketdi. Chil qornim ochdi. Mana Zaykbek, to'xtayman. Tosh olaydimi? Do'stlar, yetib keldik Ovqat- mana. Eh, Xo'p, nice. Mana endi ovqat yasab olaman va cheksiz ovqat yasab olaman. Bum. mana Zaykbek temir blok, almasli blok olaman. Xo'p, good. Almazli blok ochi. Mana sizga ikkitasini beray. Tasha. Almazli kirki yasab yeb ko'raman. Umuman farqi. Hayotda qiziq qolmadi. Kechiyoraman endi temirdan. Shunday. Mana to'xtay, men aytgan. Bo'ldi, davay. Nima bo'ldi? Ya o'ldim. Kak. Siz tepa qilaman. Xo'p, tepaqa. Xo'p. Mana bilan ehtiyot bo'ling. Optlarni qaranglar. Fakel yo'qmi? Fakel. Almozlarni qaranglar. Obunachilar, shu joyda xayrlashamiz-da. Videomizning birinchi qismini shu joyda yakunlaymiz. Sizlar bilan Zaykboy hamda Pixjon bo'ldi. Agar sizlarga video yoqqan bo'lsa, kommentariyada video yoqdi deb yozib qo'yinglar. Va ikkinchi qismda Bedrock shunaqa narsalarni yeb ko'ramiz. Shu videoda 2000 ta like qilib bersizlar. Pixjon xayrlashib obunachilar bilan. Hammaga xayr, sizlar bilan obunachilar Pixjon bo'ldi va momomni kiyimlarini ochib bir o'zim sinab ko'raman.